tojikiston davlat telekanali filmlardagi eng oddiy sevgi sahnalarini ham olib tashlashni buyurdi xususan endilikda mamlakatda o'pishish quchoqlashish va jinsiy aloqa aks etgan sahnalarni efirga uzatish man etiladi tafsilotlar bilan mehribon tojikiston rasmiylari so'zlariga ko'ra televideniye va radio qo'mitasi tojik milliy madaniy qadriyatlarini targ'ib qilish bo'yicha ikki ming o'n sakkizinchi yilning boshida qabul qilgan qarorni bajarishga qaratilgan sa'y harakatlari doirasida shunday qarorga kelingan o'n sakkizinchi yanvar kuni qo'mita raisi o'rinbosari muhammad sharif boboshohzoda behiyo sahnalarni kesib tashlash filmlar mazmuniga ta'sir ko'rsatmasligini ta'kidladi bor yo'g'i bir necha soniyaga cho'ziladigan sahnalar olib tashlanadi dedi bobo boboshahzoda ozodlikning tojik xizmati bilan suhbatda endilikda barcha filmlar sovet davrida olingan filmlardan tortib gollivud blokbasterlarigacha muharrir tekshiruvidan o'tadi yangi qoida bo'yicha tsenzura qilingan filmlardan biri sovet davrida ishlangan va sobiq sssr davlatlarida hali hanuz sevimli bo'lib qolayotgan taqdir hazili yoki qushdek yengil bo'ling filmi bo'ldi unda bosh qahramonlar jena va nadyя to'liq ust boshda quchoqlashgan bir sahna bor xususan sahnalarning birida женя nяng yuzini va sochlarini o'padi tojikistonda o'ttiz birinchi dekabr kuni ushbu film mazkur sahnasiz efirga uzatildi dushanbelik sayyob mizrob sevimli filmidan zararsiz sahna olib tashlanganidan mamnun emasligini aytadi ular to'shakda yoki yalang'och emas bu shunchaki ehtirozli lahza film kulminatsiyasi xolos deydi mizrob mizrob boshqa sobiq sovet davlat millionlab odam kabi yangi yil arafasida oila davrasida ushbu filmni tomosha qilishini aytar ekan men uchun film yakunini barbod qilishdi deydi davlat telekanali rasmiylari esa tojik qadriyatlaridan kelib chiqib nomaqbul sahnalar olib tashlanayotganini aytishdi ayrim mamlakatlarda xorij filmlarini namoyish qilayotib ayollarga hijob kiygizishadi ular o'z madaniyatlaridan kelib chiqib shunday qiladilar dedi boboshohzoda ammo tojikiston rasmiylari eron kabi davlatlardan farqli o'laroq ayollarning tanasini xiralashtirish yoki boshqa tasvirlar bilan berkitishni rejalashtirayotgani yo'q tojikiston rasmiylari keyingi yillarda milliy qadriyatlarni targ'ib qilishga alohida e'tibor qaratib keladi xususan rasmiylar tojikistonlik ota onalarni farzandlariga arabcha ismlar o'rniga sof tojikcha ism qo'yishga chorlab keladi bundan tashqari tojikistonliklarga ruscha yev va ov qo'shimchalaridan voz kechish tavsiya qilingan o'tgan yilda hukumat erkaklar va ayollar uchun tavsiya qilinadigan dress kod ishlab chiqdi rasmiylarning behoya sahnalarni senzura qilishi tojikistonliklarni bunday sahnalarni ko'rishdan butunlay asrashi mushkul chunki ko'plab odam sun'iy yo'ldosh orqali efirga uzatiladigan telekanallarni ko'radi bundan tashqari mamlakat bo'ylab senzura pishog'i tegmagan disklarni osonlikcha topish mumkin